Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan ma'ruza mashg'ulotimiz maktabgacha pedagogika fani bo'yicha bola shaxsi rivojlanishi va unga ta'sir etuvchi omillar xususida bo'ladi. Men ma'ruzachi O'rinova Feruza O'ljayevna, Farg'ona davlat universiteti maktabgacha ta'lim kafedrasi dosenti, pedagogika fanlari nomzodi. Sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan mashg'ulotimizga muammolarimiz quyidagilardan iborat. Shaxsning rivojlanishi haqida tushuncha, individ, shaxs va individuallik. Ikkinchi rejamiz, maktabgacha yoshdagi bola shaxsi rivojlanishiga ta'sir etuvchi omillar. Uchinchi rejamiz, rivojlanish va tarbiya. To'rtinchi rejamiz, maktabgacha ta'lim yoshdagi bolalar faoliyati. Aynan bu mavzuni olishimizga sabab, hozir kunda barchamizga ma'lumki, maktabgacha ta'lim tizimidagi bolaning rivojlanishi, unga ta'sir etuvchi omillar, bolaning shakllanishidagi mikro va makro omillar haqida turli tuman bahs va munozaralar yuritilmoqda. Biz ushbu dolzarb muammoni olishimiz mana shu bahs munozaralarga o'zimizni erkin fikrimizni bildirmoqchi va uni ilmiy, metodik va pedagogik tomondan tahlil qilishga harakat qilishimiz asos bo'ldi. Ma'ruzamizga yo'naltirilgan tayanch tushunchalar quyidagilardan iborat: shaxs, individ, individuallik, rivojlanish, shakllanish, biologik omillar, irsiy omillar va didaktik o'yin. Avvalo shaxs haqida gapirishdan oldin biz shaxs o'zi nima yoki kim, individ tushunchasi, ikkalasini o'rtasidagi bog'liqlik va farqiy tomonlarini bir qator ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Chunki bola shaxsi haqida hozirgi kunda fanda, ilmiy adabiyotlarda turli tuman talqinlar, turlicha g'oyalar, nazariyalar va konsepsiyalar mavjud bo'lib, biz ilmiy adabiyotlarimizni o'rganish natijasida quyidagi xulosalarga keldik. Demak, shaxs psixologik jihatdan taraqqiy etgan, shaxsiy xususiyatlari va xatti-harakatlari bilan boshqalardan ajralib turuvchi, muayyan xulq-atvor va dunyoqarashga ega bo'lgan ijtimoiy mavjudotdir. Individ esa lotincha individuum, ya'ni bo'linmas ma'nosini anglatib, yagona ma'nolardan kelib chiqqan holda xatti-harakatlarni albatta faqatgina shartli reflekslardagina yordamida tashkil eta oluvchi biologik mavjudot sanaladi. Bola shaxsining rivojlanishi va uning shakllanishi haqida yuqorida aytib o'tganimizdek, hozirgi kunda fanda, pedagogika fanida, psixologiya fanida va falsafa fanlarida turli tuman talqinlar mavjuddir. Bola shaxsining rivojlanishi inson ijtimoiy mavjudotdir degan falsafiy ta'limotga tayanadi. Albatta, bu falsafiy ta'limotning talqinida ham haqiqat, ilmiy gipotezalar va talqinlar, tahlillar mavjud. Shuningdek, shaxs bir butun mavjudot sifatida baholanar ekan, uning rivojlanishiga biologik va ijtimoiy omillar, qonuniyatlar birgalikda ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni shaxsning qaysidir ma'noda kasal bo'lishi, shaxsning o'rab turgan atrofidagi tabiat qonuniyatlari va uning sog'lig'idagi nuqsonlar ham shaxsning to'laqonli, barkamol inson bo'lib voyaga yetishida qaysidir ma'noda ta'sir ko'rsatadi. Shaxs nazariyalar haqida hozirgi kunga qadar turli tuman talqinlar mavjud deb aytdik. Mana shu nazariyalardan eng muhimlari quyidagilardir. 16. asr falsafasida vujudga kelgan preforizm oqimi namoyandalari shaxs rivojlanishidagi naslning rolini katta baho berib, ijtimoiy muhit va tarbiyaning rolini inkor etadir. Ya'ni ular uchun birinchi o'rinda shaxsning rivojlanishi naslga bog'liq. Buni endi o'zbek maqollari bilan misol keltiradigan bo'lsak, aytiladiki,
olmani tagi olma tushadi, bex tushmaydi. O'zimizda o'zbek xalq maqollari bilan tushuntiradigan bo'lsak. Fanda biologik yo'nalish deb nomlangan nuqtai nazar yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Uning vakillari Aristotel, Platonlar tabiiy biologik omillarni yuqori qo'yadi. Ular tug'ma imkoniyatlar, bu hammasi taqdirdan, toledan hisoblaydilar. Ya'ni insonning taqdir, ya'ni peshonasiga nima deb yozilgan bo'lsa, faqat o'sha narsa amalga oshadi. Bu yerda insonning faoliyatini, bolaga ta'sir etuvchi omillarni ular inkor etadilar. Keyingi nazariyamiz pragmatizm oqimi va uning vakillari George Dew, Combe ham shaxs rivojlanishi biologik nuqtai nazardan asoslaydilar. Ular rivojlanishni faqat miqdoriy o'zgarishlardan iborat deb o'ylaydilar. Naslning rolini afzalliyatlashtirib, uni inson taqdirida hal qiluvchi ahamiyatga ega deb biladilar. Xorij psixologiyasidagi yana bir oqim, eng yetakchi oqimlardan biri bu behaviorizm g'oyasi bo'lib, beho latincha xulqatvor degan ma'nolarni anglatadi. Bu oqim ham ong va aqliy qobiliyat nasldan naslga o'tib, insonga u tabiatdan berilgan deb o'ylaydilar. Mazkur ta'limot vakili amerikalik olim Emil Tarendayk hisoblanadi. Albatta, rus va pedagog olimlar Vygotskiy, G'oziyev, Erkin Vohidovlar, Ivanovlar ham yuqoridagi fikrlariga ilmiy adabiyotlarda pedagogik psixologik adabiyotlarda o'z fikrlarini berib o'tganlar. Ularning aytishlari bo'yicha insonning rivojlanishida, umuman bola shaxsning rivojlanishida biologik omillar bilan birgalikda albatta irsiy omillar ham, ijtimoiy omillar ham, ta'lim tarbiya ham yetakchilik rolini o'ynaydi. Bu yerda endi rivojlanish nima degan savolga javob topishimizga to'g'ri keladi, chunki shaxs va individ nima ekanligini bilib oldik. Endi ularning rivojlanishi. Shu yerda ikkita tushuncha bor, hurmatli tinglovchilar. Rivojlanish hamda shakllanish tushunchasi mavjud fanda. Rivojlanish qanday tushuncha? Rivojlanish shaxsning fiziologik va intellektual o'sishida namoyon bo'ladigan miqdor va sifat o'zgarishlar mohiyatini ifoda etuvchi murakkab jarayondir. E'tibor bergan bo'lsalaring, bu yerda jarayon so'zini ishlatyapmiz, ya'niki, rivojlanish inson tug'ilgandan boshlab umrini oxirigacha davom etadigan miqdor va sifat, ya'ni intellektual o'sishidagi, fiziologik o'sishidagi miqdor va sifat, ya'ni soddadan murakkabga qarab o'sishini anglatadigan tushunchadir. Shaxsning rivojlanishiga ta'sir etuvchi omillar 3 ta hisoblanadi. Bulardan birinchisi biologik omillar, ijtimoiy omillar, ta'lim va tarbiya. Biz o'zbek bolalar pedagogikasida G'oziy, Vohidov ilmiy tadqiqotlarda aniqlanishicha, bola rivojlanishiga 3 ta omil o'z-o'zidan ta'sir ko'rsatadi. Quyidagi slaytimizda 3 ta omillarni ko'rib turibsiz. Shaxs ijtimoiylashuv o'z-o'zidan ijtimoiy omillarga ko'proq bog'liq ekan, bizning bolalar pedagogikamizda biz hozir ushbu omillarni keng miqyosda ko'rib chiqamiz. Shaxs ijtimoiylashuv mega omillar, mega juda katta degan ma'noni anglatadi, ya'ni bola yashab turgan dunyo yoki sayyora. Mana hozir kunda global tarmoqlarning o'ta ravishda keskin rivojlanishi o'z-o'zidan bolalarning rivojlanishiga, aqliy rivojlanishiga, o'z-o'zidan jismoniy rivojlanishiga va ruhiy rivojlanishiga o'z salbiy ta'sirlarini ko'rsatmoqda. Makro omillar, makro katta, mamlakat, etnos, jamiyat, davlat, ya'ni muayyan mamlakat aholisining ijtimoiylashuviga ta'sir ko'rsatuvchi omillardir. Masalan, rivojlangan Yevropa davlatlari bilan rivojlangan Osiyo davlatlaridagi bola tarbiyasi, bolani rivojlanishidagi omillar ham o'z-o'zidan ularni qadriyatga bo'lgan munosabatida yoki tarbiyaga bo'lgan yoki ta'limga bo'lgan munosabatida katta farq qiladi. Meza omillar, meza o'rtacha, oraliq degan ma'noni anglatadi. Yashash joyi, uni turli mintaqa, qishloq, shaharga, turli ommaviy aloqa vositalari, radio, televideniya auditoriyasiga mansublik belgisiga ko'ra ajratiladigan kishilardir. Endi mikro omillar, ya'ni bolani o'rab turgan oila muhiti, ya'ni bolani yashayotgan mahallasi, oilasi, bolalar boradigan maktabgacha ta'lim tashkiloti yoki bola boradigan maktab, bular u yerda tashkil etilgan ta'lim tarbiyaviy ta'sirlar, u yerdagi ijtimoiy, iqtisodiy muhit, shuningdek psixologik muhitdan bolaning rivojlanishiga albatta o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shaxsning fazilatlarini to'g'ri ko'rish va bexato baholash uchun uni turli munosabatlar jarayonida kuzatishimiz kerak. Albatta, bola rivojlanishini biz qaysidir bir
yo'nalishlar orqali yoki qaysidir bir xatti-harakatlarga qarab baholaymiz. Masalan, bola maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarning asosiy faoliyati bu o'yin. O'yin orqali bolalarni qaysi o'yinni ko'proq o'yiniga qarab turib yoki qaysi o'yinchoqqa ko'proq intilishiga qarab turib ham bolamizning rivojlanayotganligini biz baholay olishimiz mumkin. Mana bu yerda olimlarimiz ham xuddi shunday fikrlarni bergan, ya'ni ular rivojlanish va tarbiyani bir-biriga umumiy bog'liqligini o'z asarlarida yoki ilmiy tadqiqotlarda ko'rsatib o'tganlar. Masalan, Anton Pavlovning fikricha inson va hayvonning xatti-harakati faqat nerv sistemasining tug'ma xususiyatlari bilangina chegaralanmaydi, balki organizmning ayrim yashash davrida unga ko'rsatilgan va doimo ko'rsatib turiladigan ta'sir bilan ham belgilaydi deb hisoblaydi. Ya'ni keng ma'noda aytganda, inson va hayvonning xatti-harakati doimiy tarbiyaga va o'zgarishga bog'liq bo'ladi. Tarbiya, demak endi tarbiya va rivojlanishda biz O'zbekiston ta'lim tizimi sharoitida hech qachon ajralmas va birlik ma'nosida olamiz. Tarbiya bu nima? Tarbiya, ya'ni insonning tug'ilgandan umrining oxirigacha ma'lum bir maqsad asosida uning ongiga, xulqiga, xarakter xususiyatiga va dunyo qarashiga, yana qaytarib o'tamiz, ma'lum bir maqsad asosida ta'sir ko'rsatish vositasidir. Shuning uchun ham maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarni tarbiyasiga juda ham katta ahamiyat berilamiz. Maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarda ta'lim tarbiya tizimi mashg'ulotlarida ham tarbiyaviy maqsadga ko'proq ahamiyat berib o'tishimiz darkor bo'ladi. Ijtimoiy muhitning tarbiya tizimi. Tarbiya ta'sirida muhit bera olmagan bilim, ma'lumot egallanadi. Mehnat va texnik faoliyat bilan bog'liq ko'nikma malakalar hosil bo'ladi. Tarbiya tufayli tug'ma kamchiliklar ham o'zgartirilib, shaxs kamolga yetadi. Tarbiya kelajakka qaratilgan maqsadni belgilaydi. Tarbiya yordamida muhitning salbiy ta'sirini ham yo'qotishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yuqorida ma'ruzamizning boshida aytib o'tganimizdek, bolaning faoliyatida eng asosiy faoliyat bu o'yin hisoblanadi. Chunki o'sha o'yin orqali biz bolalarimizni rivojlantiramiz, o'yin orqali bolalarni tarbiyalaymiz va o'yin orqali ularga ta'lim beramiz. O'yin asosida maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarning ijodiy xayol, zehn, fahm-farosat, topqirlik sifatlari shakllanadi. O'yin yordamida hissiyotlar shakllanadi. O'yin davrida o'zgarishlarni tetik his qiladilar. Erishilayotgan yutuqdan zavqlanadilar. Ayniqsa jamoaviy o'yinlar orqali bolalar ko'pchilik bilan muloqot munosabatga kirishadi. Tengqurlari bilan ma'lum bir munosabatga, kommunikativ aloqaga kirish jarayonida o'zidagi salbiy odatlarini, xarakteridagi salbiy xususiyatlarini yo'qotishga harakat qiladilar. Shuning uchun ham o'yinlar kuzatuvchanlik qobiliyatini o'stiradi, xotirani mustahkamlashga bolajonlarda yordam beradi. Ilmiy tadqiqot ishlari natijasi shuni ko'rsatadiki, nazariy jihatdan demak, o'yin faoliyat hisoblanadi, o'yin jarayon hisoblanadi, o'yin o'qitish metodi sifatida ham maktabgacha ta'lim tashkilotlarida talqin etiladi. Bu yerda bolajonlarimizni o'yin faoliyatini ko'rib turibsizlar. Demak, asosiy faoliyatida bola o'yinda o'zini rivojlanish manbai deb olsak ham bo'ladi. Pedagog va psixologlarning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, kattalarning ijtimoiy hayoti o'zining rang-barang ko'rinishlari, syujetli rol o'yinlarining mazmuni bo'lib xizmat qiladi. O'yin bolalar, kattalar ijtimoiy hayotining namunasini oladigan bir faoliyat turli ekanligini asoslab beradilar. Ma'lumki, o'yin orqali bolalar tevarak atrofdan olayotir ekan, hozirgi dunyodan olayotir ekan narsa va hodisalar haqidagi ma'lumotlarni, o'rganishlarni o'zini o'yin orqali aks ettiradi. Shuning uchun ham maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarda o'yinlarni turli tuman shakllari mavjud bo'ladi. Ulardan o'zlariga ko'proq biz syujetli rolli o'yin hamda didaktik o'yinlarga urg'u bergan bo'lar edik. Chunki syujetli rolli o'yinlar orqali bu yerda slaytimizda aks etgan bola o'zini hayotiy ko'nikmalarini, o'zining rivojlanish xususiyatlarini, ta'limiy xususiyatlarini, tarbiyaviy hamda ruhiy jismoniy xususiyatlarini aks ettira oladilar. Hozirgi kunda maktabgacha ta'lim tashkilotlariga, umuman maktabgacha ta'lim tizimiga turli tuman o'yin texnologiyalari kirib keldi. Bulardan eng muhim texnologiyalardan biri, hech mubolag'asiz aytishimiz mumkin, STEM texnologiyalaridir. STEM texnologiyasi bolani nimalarga o'rgatadi? Bu yerda STEM texnologiyasi rivojlanishga bolani har tomonlama,
ham jismoniy, ham ruhiy, ham intellektual rivojlanishga yordam beradi. Muammolarni keng qamrovli tushunishga yordam beradi. Ijodiy fikrlashga yordam beradi. Muhandislik yondashuvi, tanqidiy fikrlashga, ilmiy metodlarni tushunish va qo'llashga o'rganadilar. Dizayn asoslarini tushunishga harakat qiladilar. Mana bu yerda o'yin orqali STEM texnologiyasi asosida bolalarni rivojlanish o'yin asosidagi rivojlanishga misollar keltirib o'tganmiz. Mana bu o'yinimizga ahamiyat beramiz. Bu didaktik o'yin hisoblanib, bolaning rivojlanish darajasini ushbu didaktik o'yin orqali ham bemalol baholay olishimiz mumkin. Demak, yana qaytarib aytamiz, bolaning rivojlanishida ko'proq mikroomillar, bolani o'rab turgan muhit, oilasi, bola boradigan maktabgacha ta'lim tashkiloti, u yerdagi tarbiyachilarning ta'lim-tarbiyaviy munosabatlari katta rol o'ynaydi. Mana bu yerda ham gilamni yasa, ya'ni matematik tasavvurlarni shakllantirish o'yini orqali bolani ham aqli, ham jismoniy, ham psixologik tomondan rivojlanishiga misol qilib keltirishimiz mumkin. Qadam o'quv dastur asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida quyidagi rivojlanish markazlari faoliyat yuritishi nazarda tutiladi. Barchamizga ma'lumki, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida hozircha rivojlantirish markazlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. 6 ta faoliyat markazlari hozir faoliyat yuritmoqda. Ushbu markazlarda bolalarga har tomonlama rivojlanish uchun makroomillar, mikroomillar yaratilgan. Birinchisi qurish yasash, konstruksiyalash va matematika markazi, syujetli rolli o'yinlar va dramalashtirish markazi, til va nutq markazi, san'at markazi, ilm fan va tabiat markazi, musiqa va ritmika markazlari. Rivojlantirish markazlari bolalarda quyidagilarni tarkib toptiradi. O'zgarishlarni qabul qilish va amalga oshirish, odamlar, jamiyat, mamlakat, atrof olam to'g'risidagi g'amxo'rlik qilish, tanqidiy fikrlashga o'rganadilar, tanlashni amalga oshirishga o'rganadilar, muammolarni hal etish, ijodiy tafakkur va ixtirochilik imkoniyatlarini namoyon etish imkoniyatlarini rivojlantirish markazlarida amalga oshiriladi. Bizga ma'lumki, ilk qadam davlat dasturi 2018-yilda qabul qilgan ilk qadam davlat o'quv dasturi, yana 2021-yilda takomillashtirilgan davlat o'quv dasturimizda bolalarning rivojlanishini o'yin, kichik sohalar bo'yicha o'yin orqali rivojlantirish nazarda tutilgan. Bularda bilish jarayonlarining rivojlanishiga intellektual anglash malakalari, elementar matematik malakalar, tadqiqiy bilish va samarali refleksiv faoliyat kirib ketadi. Ijodiy rivojlanish orqali badiiy ijodiy qobiliyatlarni rivojlantirib boramiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida hozirgi kunda nutq o'stirish mashg'ulotlari, matematik tasavvurlarni shakllantirish mashg'ulotlari, tevarak atori bilan tanish tabiat bilan tanishtirish aplikatsiya mashg'ulotlari orqali biz bilish jarayonlarini rivojlantirishga harakat qilamiz. Ijtimoiy hissiy rivojlanish ham maktabgacha ta'lim yoshi bolalarda muhim hisoblanib, unga men konsepsiyasini shakllantirish, ijtimoiy hissiy rivojlanish, ijtimoiylashuv, kattalar va tengdoshlari bilan muloqot jarayoni ilk qadam davlat dasturida nazarda tutilgan. Demak, yuqoridagilarimizdan xulosa qiladigan bo'lsak, ma'ruzamizdan hurmatli tinglovchilar, bolaning rivojlanishida albatta rivojlanish bilan tarbiyaning uzviy bog'liqligini alohida ko'rsatib o'tishimiz to'g'ri keladi. Rivojlanish hech qachon tarbiyasiz bo'lmaydi va tarbiya rivojlanishsiz bo'lmaydi. Rivojlanish asosida bolaga tarbiyaviy ta'sir ko'rsatish, tarbiyaviy ishlarni to'g'ri va samarali yo'lga qo'ygan taqdirimizdagina biz bolalarni jamiyatga kerakli farzandlar qilib, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich aytganlaridek, millat genofondini to'g'ri shakllantirib bera olgan bo'lamiz. Rus pedagog olimi Konstantin Dmitriy Ushinskiy aytganlaridek, to'g'ri shakllangan inson jamiyatga to'g'ri adolatli munosabatda bo'ladi. U jamiyatda mustaqilligini va o'zligini hech qachon yo'qotmaydi. Endi bu yerda hurmatli tinglovchilar, sizlar uchun savollar, topshiriqlarni ham qilganmiz. O'quv birligiga doir muammoli savol, vazifalar, marhamat qilib buni yozib olishing mumkin. Muammoli savol: quyidagi fikrlarga qo'shila olasizmi? Agar bolalar muntazam tanqid qilinsa, ayblansa, aldashga o'rganadi.
Agar bolalar qanday bo'lsa, shundayligicha qabul qilinsa, dunyoni go'zal ko'rishga o'rganadi. Agar bolalarga hurmat bilan munosabatda bo'linsa, ular olijanob va saxiy bo'lishni o'rganadilar. Bu fikrga sizning fikrlaringiz. Ikkinchi muammoli topshirig'imiz, quyida keltirilgan atamalar iyerarxiyasiga e'tibor qarating va ularni joylashtirish tartibini o'z munosabatingiz bizlading. Ya'ni pastdan yuqoriga qarab ketuvchi iyerarxiya yuqoridagi fikrlarimizdan kelib chiqqan holda. Birinchisi rivojlanish, shakllanish, tarbiya, o'z-o'zini tarbiyalash va o'z-o'zini takomillashtirish. Hurmatli tinglovchilar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'ruza mashg'ulotimizdagi fikrlar shulardan iborat. Endi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana qo'shimcha o'qish uchun, mustaqil o'qish uchun tavsiya qilinadigan adabiyotlarimiz quyidagilardan iborat. Adabiyot va manbalar ro'yxati ilk va maktabgacha yoshdagi bolalar rivojlanishiga qo'yiladigan davlat talablari, Toshkent 2018-yilda chiqqan adabiyotimiz. Yana bunga qo'shimcha maktabgacha ta'lim tarbiyani davlat ta'lim standartli 2021-yilda chiqqan adabiyotni ham qo'shib qo'yishni tavsiya qilar edim. Gerasimov ensiklopediya obuchenia razvitiya doshkolnika 2000-yilda chiqqan adabiyotimiz ham juda biz uchun kerakli adabiyot. Ilk qadam maktabgacha ta'lim muassasasining davlat o'quv dasturi 2018-yilda, buni 2021-yilda takomillashtirilgan dastur ham chiqdi. Buni ham qo'shib o'qishimizni tavsiya qilamiz. Fatima Qodirova, Toshpulat va Azamvalarning maktabgacha pedagogika darsligi, bu darslik 2018-yilda chiqqan juda mukammal darslik. Bu darsliklarda ham bola shaxsi va uning rivojlanishiga ta'sir etuvchi omillar mavzusi bo'yicha kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Keyin Jan Pisova va adabiyot Mikalilova, Kenjabayevlarning o'yin orqali ta'lim olish 2020-yildagi chiqqan adabiyotlarini ham sizlarga o'qish uchun tavsiya qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.